bismillahi rohmanir rohim adarsi sani ikkinchi dars bu darsni qanday xotirjam tinch boshlagan bo'lsak shunday xotirjam tinch tugatishimizni alloh nasiba aylasin zalika anavu birinchi kitobdan bizga ma'lum edi bu endi ikkinchi kitob ya'ni ikkinchi dars haza bu edi zalika anavu degani bu uzoqqa dalolat qiladi yoningizda o'rtog'ingiz tursa haza deysiz ana endi o'rtog'ingiz o'rtog'ingiz uzoqroqda bo'lsa zalika anavu deysiz hop ad darsud dars degani assani ikkinchi degani zalika anau degani faqat bu z tilning uchi ikkita tishni orasidan chiqadi ma zalika ana u nima ma nima degani zalika anau mana yulduz uzoqda turgani uchun ana u nima ma zaliki deyildi agar yulduz mana bu yerga olib kelib qo'yilganda ma haza bu nima der edik ana endi uzoqda turgani uchun ana u nima deymizku o'zimiz ham ya'ni endi arab tilida ana u zalika degan ma zalika ana u nima deb savol berildi zalika najmun ana u yulduz ana endi javobiga ham xuddi shunday bo'ladi ana u yulduz deyiladi ana endi masjid yaqinda turibdi Ma haza bu nima ha za masjidun bu masjid agar masjid mana bu yerda turganda edi ma zalika deb savol berar edi sizga ana endi masjid yaqinda turgani uchun bu nima deb hazani ishlatildi haza masjidun bu masjid haza masjidun an mana masjid yaqinda turgani uchun hazani ishlatdik yulduz endi uzoqda turgani uchun zalikani ishlatamiz haza masjidun bu masjid va zalika najmun ho'p haza masjidun bu masjid va zalika najmun va ana yulduz deyildi ana yulduz uzoqda turgani uchun zalika ishlatildi ho'p ma zalika ana bu nima zalika hajarun ana bu tosh hajarun tosh degani zalika ana u degani ma zalika ana bu nima ذلك ديك أنا وخلاص ما ذلك ما ذلك أنا ونما ذلك سكرن أنا شكر سكرن شكر دعنا ها بس سكرن شكر ديكونا أول درس سوت كنديك أولي برينش ما ذلك أنا ونما ذلك لبنون أنا سوت لبنون سوت tushunarli demak zaliki anavu deyiladi uzoqda turgan narsaga nisbatan ishlatiladi yaqinda turgan nisbata yaqinda turgan narsaga nisbatan ha zani ishlatamiz bugungi darsimiz shundan iborat shu lug'atlarni yaxshilab qamrab olib puxta qilib olsak inshaalloh keyingi darsga o'tamiz vallohu alamu